Ishlab chiqarishi bor, sexi bor, katta supermarketlar bor akalarga. Shingraydan T30 yakkabalonligi bo'ladi akalar. Ikkita labo olib, ikkita shopir olib, ikki xarajat qilganingizdan ko'ra bitta shingray oling aka. 315 ga 172 bo'ladi. Заводской garantiyasi 1,5 tonna bo'ladi akalar. И siz 2 tonna, 2,5 tonna bemalol ortasiz. 43 million so'm boshlang'ich to'lov bilan 5 yil muddatgacha avtokredit evaziga chiqarib beramiz. Gazli versiyasi bo'ladi. Bitta 90 talik shahar ichiga 200-220, дальний ga 250 kilometrgacha yurib beradi. O'zingiz minsangiz ham bitta yengil mashina komfortchalik komfort bor akalar. Ko'pchilik gazni qanaqa, gazlari qanaqa ko'rinadi, qanaqa bo'ladi deb. Bitta yarimta buragan zavod bo'ladi. Остатка si ham tabloda полностью ko'rinib turadi akalar. Konditsioner, электронный rul, задний kamera, bluetoothli magnitofon, hammasi bor. Даже oynalari ham knopkada ochilib yopiladi. Gaz bitta 90 talik bo'ladi. 200-250 kilometrgacha yurib beradi. Kimga ushbu avtomobil qiziq bo'lsa, akalar, direktdan murojaat qilishlari mumkin.